Aziz do'stlar, hammaga nasib qilsin. 3 ta og'ayni havas qilgan ekan, mana 3-olasi ham skuter egalariga aylanishdi. Do'stim, yaxshi kunlaringizga mining. Tagidan shamol o'tib tursin. Do'stim, sizni ham. Do'stim, sizni ham tabriklayman. Tagidan shamol o'tib tursin. Katta boladan 2 ta olishdi. Tank modeldan 1 ta modelni tanlashdi. Ko'rishinglar mumkin. Yangi holatda topshiryapmiz. Motor quvvatlariga keladigan bo'lsak, hammasiniki bir xil 500 vatdan bo'ladi. 20 li akkumulyatordan 5 ta joylashtirilgan bo'ladi har biriga. Kimgadir agar shunaqangi skuterlar kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor. Bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.